Oromgohda katta transformator shundoqini yo'lida, yo'lni bo'yida mana shu ko'rib turganingiz Onayer saxovati deb nomlangan joyimiz ijaraga beriladi. Ko'rganingizdek, noturar joyimizda yonidan go'zalga tushib ketadigan yo'limiz bor yoki Oromgohdagi domlaga ham shu joydan tushib ketishadi. Demak, birinchi navbatda ko'rib turganingizda juda ham katta joy tashlangan oldiga bemalol mashinalarga parkovka uchun yaxshi vazifada foydalansa bo'ladi. Undan tashqari mana bu joyda 3 ta ustunlarni qo'yib qo'yilgan zelenli narsa tortib turib foydalansa bo'ladi. Razmeri 6 ga 20 metrni tashkil qiladi. Undan tashqari naves qismimiz bor. Naves qismimiz ham 20 ga 6 razmerda joylashgan. Bu yerdagi ichkaridagi barcha tovarlar bilan birga olishingiz ham mumkin. Yo'l yuzida yaxshi biznes uchun joy. Agar mana shu joyimizni ijaraga olmoqchi bo'lsangiz, mana bu yerda telefon nomerlarini qoldiraman. Aloqaga chiqib, kelishuv asosida olishingiz mumkin. Juda ham keng joy, istagan maqsadda foydalansa bo'ladi. Hattoki marojxona qilib foydalansangiz ham yaxshi lokatsiyada.